Haqiqatdaman. Bu nima bo'ldi? Men yangi dunyodamanmi? Sarguzashtlarni boshlash uchun startni bosing. Tantakatam! Men seni tabriklayman. Seni boshqa dunyoda qayta tirilishing uchun tasodifiy tarzda tanlab olishdi. Senda o'tgan hayoting haqida hech qanaqa xotiralar yo'q. Lekin sen bunga o'zing rozi bo'lgansan. Shuning uchun xavotirlanma. Nima? Qayta tirilish rostdanmi? Voy xudoyim, rostdan ham hech narsani eslay olmayapman. Nima haqida o'ylading-a? Avvalgi men. Sen qilichlarga to'la va sehr jodu qiluvchi sehrgarlar xayolot olamidasan. Hozir sen qayta tirilishdan oldin tanlab olgan ko'nikmalarga egasan. Bu haqida to'liq ma'lumotni ko'nikmalar ekranida ko'rishing mumkin. Aftidan men qo'llab-quvvatlashni tanlabman. Darajam oshgani sari kuchayib borar ekanman. Demak, men o'yin o'ynashni yaxshi ko'rgan ekanman. Hozir hayratda qolgan bo'lsam ham. Jahl qilganim uchun kechir, avvalgi men. Demak, men chorlovchiman. Xullas, qora chaqiruvchi, ilk sayohatingni yaqin oradagi shaharchaga borib boshlashing kerak. U yerda gildiyaning shtabi joylashgan. Ehtimol yo'llanma askar bo'lishni istab qolarsan. Mayli, unda yo'lga chiqamiz. Olg'a, birinchi shaharchaga. Qani ketdik. Anchadan beri sen bilan gaplashib yuribman. Doim yonimda bo'lasanmi? Rostdan ham hammasini unutibsan. Mana ko'rishing mumkin. Mendek ilohni yordamchi qilib so'rashga jur'ati yetgan birinchi odam sen bo'lding. Iltimos, meni ehtiyot qil. Nima haqida o'ylading-a? Avvalgi men. Chaqiruvchilar o'z yordamchilari bilan istagan payt gaplashishlari mumkin. Demak, baxtsiz hodisa tufayli halok bo'lganmanmi? Bu Melfinaning emas, boshqa ilohning xatosi tufayli sodir bo'lgan. Keyin esa o'sha iloh Melfinaning oldiga borgan va qayta tiriltirishni iltimos qilgan. Yana uni so'zlariga ishonadigan bo'lsam, men uni sevib qolganman. Hozir men Melfinaning ovozini eshityapman xolos. Qobiliyatlarni tanlab bo'lgan zahotiyoq men bilan shartnoma tuzishni so'rading. Seni sevib qoldim, men bilan yur. Bir soat menga sevgi izhor qilib hech qo'ymading. Asrlar davomida ishim bilan shug'ullanib kelib, biroz toliqishga ham ulgurgandim. Shuning uchun sen iltimosingga rozi bo'ldim. Hatto ilohlar ham orada dam olib turish kerak-yu. Bu esa men uchun ta'til bo'ladi. Ishlarimni esa boshqasiga topshirdim. Shunday ekan, hammasi joyida. Anchadan beri dam olmay qo'ygandim. Kuch to'plab olish vaqti keldi. Meni qayta tug'ilishim seni ta'tilingmi? U holda mana xotiramni qaytar. O'tgan hayotingdagi xotiralaringdan o'z roziliging bilan voz kechgansan. Sen ko'proq qobiliyatlarga ega bo'lishni istading, evaziga esa xotiralaringni almashding. Nega sevgan bo'lsam bu kelishuvga rozi bo'ldim? Barini unutadigan bo'lsam, nimaga bunchalik ishondim? Barini unutsam ham, seni yana sevaveraman deb aytganding. Menga shunaqa yoqimli so'zlarni aytganding. So'zlaring shunchalik samimiyligidan senga ruxsat berdim. Munosabatlarimiz darajasi oshdi. Tabriklayman. Bas qil, iltimos. Hech narsani eslay olmayapman. Negadir boshqalar ham buni eslashini xohlamayapman. O'zimni yo'qotib qo'ydim. Lekin rostdan ham Melfina menga yoqib qoldimi ekan? Uni ko'rinishi qanaqa ekan-a? Qiziqib qoldim. Ahd tuzgan ekanman, demak, istalgan paytim seni chaqira olamanmi? Hozircha buni iloji yo'q. Hozircha senga chaqirish uchun meni yetishmaydi. Rivojlanganingni tezroq ko'rgim kelyapti. Yana yangi sevgi izhorlarini ham kutib qolaman. Izhorlar haqida unut. Ha, aytgancha, gildiyaga deyarli yetib keldik. Mana, yollanma askar gildiyasi. Ko'rinishi yomon emas, to'g'rimi? Qani, ichkariga bir ko'z tashlaylikchi. Xayrli kun. Bugun nima xizmat?
Iltimos, shartnomani yaxshilab o'rganib ariza chiqib, tashlamoqchiman. shu yerga imzo cheking. Qaytganingiz bilan sizning vazifangiz to'liq bajarildi. Marhamat, sovrinni olishingiz mumkin. Navbatdagi. Xayrli kun. Bugun qanday xizmat bilan keldingiz? Yollanma askar sifatida ro'yxatdan o'tmoqchiman. Ro'yxatdan o'tmoqchimisiz? Hozir ko'rib chiqamiz. Avvaliga shu qog'ozni to'ldirib chiqing. Namuna kerakmi? Yo'q, rahmat. Qayta tirilayotgan paytimman tilni tushunish hamda yozish ko'nikmalarini olganman. Xo'jayin, shoshmang. Siz o'zingizni chaqiruvchi qilib ko'rsatmoqchimisiz? Ha, bu mumkin emasmidi? Chaqiruvchilar juda kam uchraydi. Ba'zida butun mamlakat bo'yicha bitta odamga to'g'ri keladi. Agar siz ham ulardan biri ekanligingizni odamlar bilib qolishsa, shu zahotiyo yuqoridagilarni e'tiboriga tushasiz. Tushunarli. Bu yaxshi emas. U holda o'zimni tabiat sehrgari deb yozaman. Siz Kelvinsiz, to'g'rimi? Bir daqiqa kutib turing. Hayolot olamida omadim kelibdi. Ozodlikdan zavq olmoqchiman. Toifamni yashiraman. Kutganingiz uchun rahmat. Shu ondan boshlab siz bizning yo'llanma askarimizsiz. Endigina ro'yxatdan o'tganingiz uchun F rangasidan boshlaysiz. Gildiyamizga istagan payt buyurtma uchun kelishingiz mumkin. Biz askarlarni rangasining darajasiga qarab bir necha toifaga bo'lganmiz. Demak, men faqat F toifasiga mos vazifalarni ola olaman, xolosmi? O'z toifangizdan tepadagi toifaning vazifalarini ham olsangiz bo'laveradi. Lekin esingizda qolsin, har bir xato uchun jarimaga tortilasiz. Shuning uchun yaxshilab o'ylab, keyin tanlang. Demak, bali katta ekan deb ko'ringan vazifani olish yaramaydi. Agar ketma-ket 10 ta vazifani omadli bajarsangiz, darajangiz ko'tariladi. Yuqori darajadagi vazifalar uchun qo'shimcha ball berilmaydi. Eslatib o'taman, C rangi darajasiga o'tgach, imtihon topshirishingiz kerak bo'ladi. Yodingizda qolsin. Tushunarli. Yangilar uchun qanday vazifalar bor? Ko'raylikchi, bularga nima deysiz? 3 ta moviy slaymlarni yengish, o'simliklar yig'ish, mushukni topish, maxsus topshiriq. Xo'jayin, senga moviy slaymlarni tutishni taklif qilgan bo'lardim. Ular bilan kelishib olishing ham mumkin. Bu kelishuv sen uchun ham juda yaxshi tajriba bo'ladi. O'zim ham shu haqida o'ylayotgan edim. Tezroq chorlab ko'rishni istayapman. Albatta, hech kim ko'rmaydigan yerda. Men moviy slaymlar vazifasini tanlayman. Shunisi nima? Juda ham yaxshi. Yana bir narsa. Kattakon rahmat. Yog'och tayoq jismoniy tomondan zarar yetkazmaydi, lekin oz miqdorda sehrga ega. Sehr qilishga yordam beradi. Jiddiyroq qurolga hozir pulim yo'q. Tavernada tunash uchun pul topish vaqti keldi. Bu albatta shunday bo'lishi mumkin. Men Parsdan yo'l bo'ylab yurganim. Yoki bu omadmikan? Lekin yo'lda bitta ham mag'luqqa ko'zim tushmadi. Bu moviy slaymlar. Xo'jayin, ular uchun analiz qiluvchi ko'zlaringdan foydalan. Ko'ryapman. Demak, analiz ko'zlar shunday ishlar ekan-de. Demak, men o'ljaning xarakteristikasini ko'ra olaman. Seni ko'rish darajang S rangiga teng. Sendan 100 daraja katta bo'lganlar hamda S rangidagilarning ma'lumotini ko'ra olasan. Deyarli barchasini-da. To'xta. Agar seni xususiyatlaringni ko'ra olmasam, sen 100 dan baland ekansan-de. Ha? Axir men ma'budaman-ku. Ehe, seni chorlash uchun qancha ma'na kerak bo'lar ekan-a? Mayli, chalg'imayli. Avval ko'k shilmishiqlarni mag'lub etaylik-chi. Avval chorlovchi bitimini aktivlashtirish kerak. Lekin qanday?
Buning uchun senga nishonni roziligi kerak. Qolgani seni qo'lingda. Rozilik degan uni uchun shilimshiq bilan kelishib olish kerakmi? Agar mavjudot odam tilini tushunmasa, uni hujum qilib kuchsizlantirish kerak albatta. Keyin esa bitimni faollashtir. Maxluq rozi bo'ladi. Xuddi Pokemonlarni